Xotinlaringni singlisi kelsa, shuni bo'lib qoladimi? Ko'ringlar mana buni. Ey! Nima qilyapsanlar? Last night, like as a last night, as the world was ending, I wanna be Ey! to you. Bo'pti, men oshga ketdim. Nega 9:30gacha sopam tashlab? Man ketaman o'zi. Sanga nima, ha? Men bunga uylanganman. San nima so'roq savol qilyapsan? Opa, qara, oshga ketaman. Siz nimaga kechqurun oshga ketyapsiz? So'ra, opa, so'ra, so'ra. Oshda qizlar bo'lishi mumkin. Ofitsiantlar qiz bola bo'lishi mumkin. Opa, so'ra, so'ra, yaxshilab so'ra. Yo'lda kimdir turgan bo'lsa ko'chada. "Keling, yaxshi qiz, sizni uyingizgacha olib borib qo'yaman" desa-chi mashinada. E, o'cha, hozir ketadi. Bormaysiz. 15 minutdan. Man Man bilan qolib, man bilan yashaysan keyin. Bu ketadi hozir, ishonma bunga. Voy. Tur yo'qol uyimizdan. Ovqatga ket. Burundiq.